Assalomu alaykum ustozlar. Kundalin.com saytiga ish rejasini joylash haqida ko'plab savollar tushmoqda. Shu savolga javob berishga harakat qilaman. Birinchi o'rinda Kundalin.com saytiga kirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni har bir o'qituvchi o'z login parolidan foydalangan holda kirish kerak. Xo'p, kirganimizdan keyin bu yerda obrazovanie va jurnali degan razdelga kirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, kirganimizdan keyin bu yerda klassi va поурочное планирование chiqadi. Xo'p, поурочное планирование bosamiz. Bu yerda, ya'ni men sizlarga hozir ikki xil usulda ish rejasini joylash haqida ma'lumot beraman. Qaysi variant sizlarga ma'qul kelsa, shu variantdan foydalanishlaringiz mumkin. Birinchi o'rinda bu yerda biz o'quv yilini tanlashimiz kerak bo'ladi. Keyingisi o'qituvchi o'z ism familiyasini tanlashi kerak bo'ladi. Uchinchisi sinf, ya'ni qaysi sinfga ish rejani joylamoqchi bo'lsa, o'sha sinf tanlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni masalan 5D sinf va fan tanlashimiz kerak bo'ladi, informatika fani. Xo'p, har bir o'qituvchini o'zini ism familiyasi va kiradigan fani bo'ladi. Shularni tanlaymiz va sinf tanlaymiz. Keyin посмотреть so'zini bosamiz. Bu yerda agar sizlarda sinflar bo'linmaydigan bo'lsa, ikki guruhga bu yerda ma'lumotlar chiqishi kerak. Lekin informatika, ingliz tili, o'zbek tili fanlari bo'linganligi uchun bu yerda birinchi va ikkinchi guruhga chiqadi. Ya'ni hozir bizda весь класс turibdi. Biz o'zimizga tegishli bo'lgan guruhdan boshlashimiz kerak bo'ladi. Hop, menga ikkinchi guruhga kerak. İkinci gruppada hozir men ish planim joylaganman. Shu yer hammalarda birinchi kirganlarda bo'sh bo'ladi. Xo'p, keyingisi birinchi usul bu yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'zimiz har bir sinf uchun alohida-alohida yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu degani 5D sinf, keyin 5A, 5V shular ketma-ketlikda ketaveradi. Qaysi sinf tanlasak, sinflarni yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu ancha vaqt oladi. Keyingi usulimiz juda ham oson. Ikkinchi usulimizni ko'rsatib o'taman hozir. Ya'ni birinchi o'rinda sizlar Excel variantda qatorimizda dars mavzusi, ikkinchisi uyga Wi-Fi bo'lishi kerak. Bu yerda shu 28 martdan boshlab 25 maygacha bo'lgan sanalar oralig'ida dars mavzular bo'ladi. Shularni yozib chiqasizlar. Bu yerga uyga vazifa yozib chiqasizlar. Keyin saqlaysizlar. Saqlagandan keyin men yozib saqlab oldim. Saqlab olganimdan keyin kirib bu yerda import tugmasini bosamiz. Bu yerda faylni tanlaymiz. Xo'p, tanlaganimizda o'sha qayerga saqlagan bo'lsangiz, o'sha yerdan tanlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni masalan mana 5-chi sinf tanladim va dalil tugmasini bosamiz. Bu yerda qaysi sinf bizga kerak tanlaymiz, fan, ya'ni informatika fani. Guruhlar, agar hamma sinf bo'ladigan bo'lsa, hammani tanlaysizlar yoki guruhlar bo'ladigan bo'lsa, guruhlarni tanlaysizlar. Xo'p, tanladik va o'quv choragini, ya'ni 4-chi chorak uchun biz plan kiritayapmiz. Xo'p, bu yerda tuzgan Excel faylimizda birinchisi bizda dars mavzusi, ikkinchisi uyga vazifa edi. Xo'p, birinchisiga tema uroka, ya'ni darsning mavzusi, ikkinchisi uyga vazifa. Mana shu zadaniyani tanlab dalil tugmasini bosamiz. Xo'p, bu yerda bu holat chiqish sababi, ya'ni men уже bu fanlarni kiritib bo'lganman. Ya'ni bu darslarni kiritib bo'lganman, mavzularni. Shuning hisobiga qizarib turibdi. Xo'p, importirovat so'zini bosamiz. Keyin qaytib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni начать новый импорт qilsanglar, yana boshiga qaytib qoladi. Agar вернуться планирование qilsanglar, shu holatga qaytadi. Ya'ni mana dars soatlarim o'z joyiga tushdi. Shu holatda ish rejalarini kiritishimiz mumkin. Import qilish qulayligi vaqt tomonidan yutasizlar birinchidan, ikkinchidan tez va oson bo'ladi.
agar sizlar qo'lda yozib chiqadigan bo'lsanglar, har bir sinf uchun alohida-alohida yozish kerak bor. Bu yerda kopirovat degan funksiya yo'q. Shuni hisobiga ozgina qiyinchilik bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa yozinglar, javob berishga harakat qilaman. Rahmat. Sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar.